koronavirus pandemiyasi boshlanmasidan avval bosniyalik immigrant poytaxt vashingtondagi go'zallik salonida ishlar edi virus tahdidi kuchaygach salon yopildi adina kavazovich ham millionlab amerikaliklar qatorida ishsiz qoldi iqtisodiy muammolarga qaramay iyul oyida adina o'z biznesini ochishga jur'at qildi shartnomani imzolashdan qo'rqdim 2 oydan oshiq ishsiz qolgan paytim edi vaziyatdan chiqish o'z qo'limda ekanini his qildim oilam qo'llab quvvatladi erishgan eng katta yutug'im bu bir vaqtning o'zida qo'rquv va baxtiyorlik ichida yashadim deya hikoya qiladi u qator bizneslarda kuzatilgani kabi salonga kerakli vositalar tanqisligi dastlabki muammolardan bo'ldi katta salonda ishlaganimda biror xarajatim yo'q edi biroq ishlagan pulimning yarmi qo'limga tegar edi xususiy biznesga e egalik boshqacha salon uchun joy ijarasiga doir shartnoma bir xil lekin o'z biznesingda o'zingga xonsan interyer dizayni marketing hammasi o'z qo'lingda deydi adina bosniyalik immigrant larisa spirtovich ikki ming sakkizinchi yilgi global inqirozdan keyin o'z biznesini boshlashga qiynalganini eslaydi stomatologiya fakultetini tamomlab klinikada ishlayotgan larisa 2010 ming o'ninchi yilda o'zini xususiy biznesda sinab ko'rishga qaror qildi <tum> biznesni boshlash uchun o'ta og'ir davr edi sabrimiz mehnatimiz va irodamiz kuchi bilan muvaffaqiyatga erishdik deydi u pandemiya tufayli spirtovich mart oyida klinikasini yopishga majbur bo'ldi xavfsizlik talablariga rioya etgan holda iyun oyida qayta ochdi ikki qavat niqob yuzimizga maxsus qalqon taqamiz egnimizda laboratoriyaning maxsus formasi kun bo'yi shunday ishlash oson emas deydi u kavazovich ham mijozlar xavfsizligi uchun choralar ko'rganini aytadi. samo pet Kuniga ko'pi bilan 5 ta mijoz keladi 11 dan 8 gacha ish dezinfeksiya uchun yetarli vaqt bor salonga niqobsiz qabul qilmaymiz tana haroratini tekshiramiz deydi u tadbirkor ayollar biznesini inqirozdan saqlab turibdi ikkisi ham pandemiyadan keyingi barqaror davrdan umidvor dilshod asadullayev amerika ovozi uchun